Google bosh sahifasida musulmon otaxon rasmi. Abdulsattor Itxini dunyo bilmaydi, lekin u dunyodagi ulkan saxovat pesha edi. Otaxon yoshligida o'ta kambag'al yashagan, lekin ko'chada pul so'rab, boshqalar uchun xayriya tuzgan. Jahondagi eng yirik ko'ngilli tez yordam xizmatini ham Abdulsattor ota yaratib ketdi. U Pokistonda 50 ming nafar tashlandiq bolani asrab olgan. Abdulsattor ota umri oxirigacha ishladi. O'tgan yili kasal bo'lganda hatto xorijga borib davolangani ham yo'q. Otaxon qazosi yetgach, o'zi avvaldan qazigan qabrda dafn etilgan.